Tabriklashlaring mumkin. Biz Instagramda 15 mingta obunachi bo'ldik. Mana shu bir hafta ichida 7 mingta obunachi qo'shildi. Bir haftadan beri telefonda qo'ng'iroqlar ko'payishni boshladi, zakazlar ko'payishni boshladi va savollar ham ko'payishni boshladi. Mana qizlar, bugun biz доставка ga chiqaradigan ishlarimiz, avgust oyiga bitta qovoqchimga ketayotgan ishlarimiz, zakazlarimiz judayam ko'p. Xohlasalang g'ilof holatda, xohlasalang paxtali holatda tayyorlab beramiz. Ko'p savollar tushyapti: do'koningiz qayerda? Do'konimiz uyda. Necha yildan beri bu ishni qilasiz? O'zi 10 yildan beri qilaman, lekin mustaqil boshlaganimga 3 yil bo'ldi. Paxtalaring oppoqmi, ishonchlimi, доставка laring bormi deydigan klientlarimiz uchun paxtalarimiz 100% oppoq, original, bemalol ochib ko'rsalang bo'ladi, замочка li qilib qo'yib beramiz. Ho'p, доставка larimiz bor. Mana qizlar, bizni qo'shimcha biznesimiz, Koreya mahsulotlarini ham qizlar оптом ga chiqaramiz. Bemalol 12ta viloyatdan zakaz berishlaring mumkin. Har xil turdagi ko'rpachalarni tayyorlab beramiz.